Qadim Toshkentdagi Xo'ja Ahror Vali jome masjidi nainki poytaxtimizda, balki yurtimizdagi eng nodir va muborak qadamjolardan biri sanaladi. Bugun qayta ta'mirdan chiqqan masjiddagi o'zgacha ulug'vorlik va o'zgacha salobatning xos sababi bor. Manbalarda keltirilishicha, qadim Toshkentga islom dini aynan mana shu masjidning o'rnidan tarqalgan. Ya'ni ma'lumotlarga ko'ra, Xo'ja Ahror Vali bu yerdagi masjidni aynan eski masjid o'rnidan barpo qilgan. Masjiddagi ulug'vorlik va o'zgacha fayzning boisi shundan bo'lsa ajab emas. Bu fayz, ayniqsa, jamoat namozlarida yana bir necha barobar ortadi. Har safargidek, bugun ham masjidda Ramazon hayiti namozi shukuhli kechdi. Yurt tinchligi va osoyishtalik bois, xotirjamlik bilan ado etilayotgan ibodatlar va dini islom yo'lida qilinayotgan xizmatlar barchamizning ko'nglimizni quvonchga to'ldiradi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah. Nihoyatda xursandmiz. Mana xalqimizni ko'rib turibsizlar. Nihoyatda xursand. Bu Ramazon kunlari fayz bilan o'tdi, sakinat bilan, orom bilan o'tdi. Muhtaram yurtboshimiz Ramazonga alohida qaror chiqardilar. Bu qaror o'zini oliy darajada inkosini topdi. Bu bilan bemalol ibodatlarimizni ado etdik. Mana bugun kishilarning kayfiyatini qarang, nihoyatda xursandchilik. Osmonimiz musaffo. Alloh taolo shunday jannat makon O'zbekistonni bizga berganligi uchun shukr qilamiz. Hammamiz duo qildik. Otaxonlar hamma xursand. Uylarimizda faiz, baraka, Alloh taolo buni ziyoda qilsin. Bu ne'mat mana butun dunyo e'tirof qilyaptiki, O'zbekistonda Ramazon kunlari va Ramazon hayiti
en güzel ravishda o'tdi deb aytibdi. Bunga albatta shukr qilishimiz kerak. Ma'naviyatimizga, qadriyatlarimizga berilayotgan e'tibor uchun muhtaram yurtboshimizga to'xtovsiz tashakkurlar aytamiz. Alloh taolo bundan ham ziyoda aylasin. Dehqonlarimizning xirmonlariga barakot bersin. Mana ayni pishiqchilik, hozir fidoilik bilan dehqonlarimiz harakat qilishyapti. Yurtimiz hamisha obod bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsinlar, xalqimiz omon bo'lsin, farzandlarimiz barkamol bo'lsin. Azizlar, bu kunlarni qadriga yetish kerak. Hayit kunlarida mehr-oqibatni ko'paytirish kerak. Bu tinchlikning asosiy mehr-oqibatda yotadi. Bizni azali azali qalbimizdagi eng katta o'zbek fazilati bu odob, axloq, mehr-oqibat, ota-onaga hurmat, qarindosh-urug'chilik rishtalarini tiklash, oilaga mehribonlik, farzandlarga g'amxo'rlik. Nogironlar bo'lsa ularga yaxshilik qilishlik, mana shu kunlarni g'animat bilib, savobni ustiga savob olib, dunyoyu oxiratimiz obod bo'lish uchun yaxshilik qilaylik. Har birimiz yaxshilik qilishlikda musobaqa qilaylik. Bu kunlarga shukr qilamiz. Bu kunlarni hammamiz kutgan edi ota-bobolarimiz. Biz yetdik. Albatta to'xtovsiz shukronalar aytamiz. Alloh subhanahu va taolo yurtimizni tinch, osoyishta bu barakotlarni ziyoda aylasin. Xalqimizning yorug' kunlarda xayrli bayramlarda aytadigan ezgu duosi bor. Ilohim, keyingi kun, keyingi oy, keyingi yildagi mana shunday qutlug' ayyomlarda yorug' yuz bilan ko'rishaylik. Moviy gumbazli osmon ostida gullab yashnayotgan vatanimizga va uning tinchligiga ko'z tegmasin.